Keyingi til afati ulamolarimiz aytadiki, ilmsiz kishilarni din, diyonat, shariat bobidagi ilmiy gaplarga aralashishlari va injiq savollar berishlar dedilar. Bu ham tilga bog'liqda, gap bilan bitadigan ish, lekin orqasida katta gunohlar turganligi bor. Demak, dini ta'lim ko'rmagan, dinni yaxshi puxta o'rganmagan odam dinga oid gaplarni gapirib, xato qilib qo'yishi katta ofat ekan. Injiq savollarni berib, bo'lgan narsalarni so'rab, har xil noqulay holatlarni keltirib chiqarish ham katta ofat ekan. Savol bergan yaxshi, lekin bilmagan narsasini so'rab o'rganish uchun sof dillik bilan yaxshi o'rnida berilgan savol yaxshi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shifaul ayyi as-su'alu deganlar. Bilimsizlikni davosi savol bilan bo'ladi deganlar. Lekin savolni haddan tashqari ko'p qilish, injiq qilish, bo'lgan bo'lmagan narsalarni so'raverish va xossatan voqelikda yo'q narsani so'rash katta bir balo ofatga, noxushliklarga olib keladi. Alloh taolo Qur'onda ham o'zi aytib qo'ygan, a'uzu billahi minash shaytonir rajim, fala tas'alu an ashya'a in tabdu lakum tasukum. Har xil bo'lgan bo'lmagan narsalarni so'ravermanglar. Agar so'ragan narsalar zohir bo'lib qolsa, o'zingizlarga yomon bo'ladi. Buni misoliga ulamolarimiz keltiradi, shu afifa mu'mina muslima ayollarni zinoda tuhmat qilganlar 4 ta guvoh olib kelishlari kerak, bo'lmasa ular jazolanadi degan ma'noda oyat bor. Palonchi zino qilibdi desa shart ushlab qani guvohing deyishga haqqi bor shu oyatni nimasida. Demak, ana shu birovni zinoda ayblagan odam o'sha narsani o'z ko'zi bilan ko'rgan, aniq bilgan 4 ta guvohni olib kelib qasam ichtirib biz ko'rdik deb isbot qilmasa, o'ziga bo'xtonchi, qazifchi sifatida darra uriladi. Jazo. Shu oyat tushib, Rasul akram alayhisolatu vasallam sahobalarga o'qib berib, tushuntirib bo'lganlaridan keyin bitta odam turdida savol berdi. Bu qanaqa gap dedi. Bizdan bittamiz xotinini birovman ko'rib qolsa, 4 ta guvoh olib kelaman deb kelguncha u ketib qolsa, bu yog'i nima bo'ladi endi dedi. Yo'q narsa. Bo'lmagan narsa, bo'lgan narsani hukmi tushdi. Bu yo'q narsani so'rayapti bu odam. Hali bo'lgani yo'q. Shundan keyin bir kun o'tdi, o'tmadi-da o'zini boshiga tushdi shu. Ana shu savol bergan odamning qabilasidan Hilol ibn Umayya radhiyallohu anhu rasulullohning oldiga keldilar. Xuddi o'sha gap, haligi odamning aytgan gap. Nima qilaman endi? Deganda shu gap chiqishi bilan haligi odamning qabilasidagilar hammasi palonchi badbaxtning so'zidan bizni boshimizga shu mas'uliyatni tushdi. O'sha so'ramaganda bo'lmasdi dedi. Kecha yo'q narsani so'radi, bugun o'zimizni qabilamizni boshiga tushib sharmanda bo'lib turibmiz hozir. Ana yo'q narsani so'rab, orqasidan kovlashtirib, o'zini boshiga yo og'ir bir vazifani yuklatib oladi, yo hozirgiga o'xshagan sharmandachilikka sabab bo'lib qoladi. Shuning uchun voqelikda yo'q, bo'lmagan narsalarni so'rash kerak emas. Bo'lib qolsa nima bo'ladi degan ma'noda. Ayniqsa jannat, do'zax, oxiratga taalluqli gaplarda g'aybiy narsalar bular, faqat Qur'on oyati va hadisda kelgan narsa dalil bo'ladi. Endi odamlar u yerda, bu yerda deb yana so'rashaveradi. Sahobalarning davrida shunaqa jannatda nima bo'ladi, do'zaxda falon qanaqa bo'ladi deganda baqirishib so'kib berar ekanlar. Shu holga ham tushdinglarmi? Nimaga so'rasang bularni? Bunaqa narsalarni so'rab bo'lmaydi deb urushib berishar ekanlar. Haqiqatan ummatlarning tarixida mana shunaqa behuda savollar, ko'p savollar katta-katta falokatlarga olib kelgan ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki,
اِنَّمَا اَهْلَكَ مَنْ قَبْلَكُمْ كَسْرَةُ سُؤَالُهُمْ وَاَخْتِلَافِهِمْ عَلَى اَنْبِيَائِهِمْ Sizlerden aldığı ötken ümmetlerini kub savol berişleri ve nebilerine hılap kırışları halaketke uçuretken deyirler. Kub savol berişleri, naorun savollarını ve enbiyalarına, peygamberlerine ihtilap kırışları ommavi halaketlerine sebep bo'lgan. Yine bir başka hadiste hem huddi şu managa oşaş mana var. Yani Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam qiylu qaldan, kasratu sualdan, izaatul maldan qaytardılar. Dedi, gapni ko'paytirishdan, savolni ko'paytirishdan va molni zoya qilishdan Resulullah qaytarganlar. Ana shu ma'noda savollarni e'tibor berib, odob bilan kerakligini so'rash kerak. Her xil hayolga o'zicha o'ylab bir eng qiyin savolni o'ylab topsam, men bir martabaga erishsam kerak ekan degan hayolga kelmasligi kerak. Hozirgi kunda ming afsuski mana shu narsa uchraydi. Bir kuni menga telefon qilib, viloyatlardan bittasidan so'rashyapti. Juda muhim bir savol chiqib qoldi. Hozir mana shu yerda bir yerda suhbat qilib o'tiruvdik, ixtilofga tushib qoldi. Siz hal qilib bermasangiz bo'lmaydi. Nima bo'ldi? Desam, odam otani qoni nechinchi guruhpa? Mana shu gap. Mana shu gap. Keyin aytdim, bilsanglar nima foyda topasizlar? Bilsalaringiz qon quymoqchimisizlar, nima qilmoqchisizlar? Buni o'rniga bir foydali gapni gapirsalaringiz bo'lmaydimi? Bir oyat o'rgansalaringiz bo'lmaydimi? Bitta hadis o'rgansalaringiz bo'lmaydimi? Umringizni bunaqa gapga zoya ketkazib, tortishib bir-biringiz bilan meni ham vaqtimni olib. Har kuni uchraydi bunaqa savollar. Bunaqa savollar mana shu har kuni har xil holatlarda uchraydi. Demak, savol berayotganda qarash kerak, nimani savolini beryapti? Nima foyda beradi bu savol? Javob olsa, diniga foyda bormi, diyonatiga foyda bormi, bu dunyosiga foyda bormi, oxiratiga foyda bormi, o'ylash kerak, qarash kerak. Xayolida qandaydir bir bo'lmagan narsalarni to'qib, shuni savol qilib, oxiri demak mana shunaqa holatlarga kelmasdan. Shuning uchun hadislarda ham aytiladiki, Alloh taolo o'zi hadis xususida aytgan ekan, ummating savol berib borib oxiri mahluqotlarni Alloh yaratgan ekan, Allohni kim yaratgan ham deydi hali bular. Qo'yib qo'ysa shunga ketadi-da. Mahluqotlarni Alloh yaratgan deyapsizlar. Xo'p, Allohni kim yaratgan deyishga ham boradi bular. Sahih hadisda turibdi, kelib qolgan. Shuning uchun savolni nihoyatda o'ylab, ayniqsa bo'lmagan xayolda to'qilgan narsalarni bermaslik kerak. Foydali, yaxshi, o'zi urinib amal qilib turib bilmay qolgan narsalarni so'rash kerak. O'zini bilganini birovlarga bildirish uchun so'raydiganlar ham bor. Bilganini birovlarga bildirish uchun so'raydi. Bilib turib bir domladan so'raydi, bilmasa ana domla bilmadi, men o'zim aytib beraman deydi. O'zi bitta savoldan boshqa hech narsani bilmaydi o'zi. Shuni yodlab olgan, qayerga borsa shuni odamlardan so'raveradi. Shu bittasi so'rayapti. 7 ta domladan so'radim, javob bera olmadi, endi sizdan so'rayman deyapti, menga aytayapti. Hop. Bir odam uyida namoz o'qisa bir savobi, ha, bir savob. Masjidga borsa 26 savobi, ha, shunaqa. O'shini bo'lib-bo'lib beradimi, bir yo'li beradimi? Savob. Men aytdim, siz berasizmi desam, yo'q dedim. Men ham bermayman, beradigan zot o'zi biladi. Qana qilib berishini. Shuni endi gap qilib ko'tarayapti. 7 ta domla bilmabdi, 8-inchidan so'rayapti. Mana shunaqa narsalar ham bo'lmasligi kerak.
Bana şu savollarını hammasını demek tushunib yaxshi bir tariqada berish kerak. Odobi bor o'zi. Mana zikr ahlidan so'rang degan silsilamizni, oynomamizni birinchi sonida alohida shu savolga atab savol berish odoblari, kimdan so'raladi savol, kim so'raydi, qandoq qilib so'raydi, nimalar mumkin emas, hammasi yozilgan. O'shini har zamonda o'qib, ma'lumotni qaytarib turish kerak. Chunki bu borada odob doirasidan chiqsak, ofat doirasiga kirib qolishimiz bor ekan. Xudo o'zi saqlasin bundan.